Qarg'alar uchsa qaraylik Marg'ilonning yo'liga. Hey. Nega sen halitdan beri o'zing o'tirgan shoxni o'zing yaralayapsan? Axir ahmoq. Yiqilib tushasan-ku. Nima qilay? Boshqa choram ham yo'q-da. Bilaman yiqilishimni. Ammo kesmasam bo'lmaydi. Axir 4 yil institutda o'qidim. 2 yil magistraturani ham bitirdim. Ha. Bizga faqat shuni o'rgatishdi. Boshqa hech narsani. Shunaqada haligi jumla bor-ku. Bizlar arra tortyapmiz. Arramizning tishi yo'q. Ha, bilaman, bilaman bu jumlani. Ana. O'zing ham bilarkansan. Mana men. Daraxt ildizini qazyapman. Chiritish maqsadida. Bilmadim. Chiritib bo'lganimdan keyin buncha katta daraxtni nima qilaman bilmadim. Qazaveraychi. Nimadir bo'lib qolar. Nachora. Ildizga kuchim yetmadi. Shu sabab shoxlardan boshlayapman. Bir kun nimadir bo'lar. Shodon demang, labim kular, dilim vayron. Amal akam jasadimdan xavotirman. Jayron kabi jonim uchun hushim hayron. Qabrdagi suhbatimdan xavotirman.